Tavuqni terisini arasa muz urilgan. Ehtiyot bo'linglar. Bozordan yo magazindan tavuqni qanotini sotib olishga ehtiyot bo'linglar. Mana tavuqni terisini arasa muz urilgan. Mana muz suvurilgan, muzlab qolgan suv. Qanot terini tavuqni go'shtni arasa suvurilgan ekan mana. Ehtiyot bo'linglar. Siz oydan tushganmisiz, yo xalqdan ustun oliy irqdanmisiz? Kusherbayev oliy sudni tanqid qildi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kusherbayev oliy sud vakillarining fuqarolarni qabul qilmayotganini tanqid qildi. Afsuski, bizga kelayotgan murojaatlarning aksariyati sud faoliyati va qarorlaridan norozilik bilan bog'liq va so'nggi vaqtlarda bu norozilik qatoriga oliy sud vakillarining fuqarolar uchun qabul eshiklarini yopib, bizda qabul yo'q degan prinsipda ish tutayotganiga ham qo'shildi. Deputatlar qabulxonasida har kuni bizni oliy sud rahbarlari qabuliga kiriting, qabulga kira olmayapmiz degan gapni eshitaverish g'alati bo'lar ekan, deydi deputat. Sudga borgan har bir fuqaro faqat adolat topishiga kafolat beramiz. Har bir insonning taqdirini hal etishda ongimizda adolat, tilimizda haqiqat, dilimizda esa poklik ustuvor bo'ladi, deya bag'ri keng xalqimizga murojaat qilib, O'zbekiston sudyalarining boshida turgan idora rahbariyati o'z xalqining fuqarolarini qabul qilishdan o'zini tortsa. Yaxshiyamki pandemiya bor ekan, qabulni to'xtatib qo'yishga ayni muddao bo'ldi. Biroq karantin tartibi yengillashdi. Barcha idora va tashkilotlar fuqarolarni sanitariya talablariga rioya etgan holda qabul qilyapti. Lekin oliy sud nega siz qabul qilmayapsiz? Siz oydan tushganmisiz yo xalqdan ustun oliy irqdanmisiz, deya xitob qiladi Rasul Kusherbayev. O'zim ham bir necha bor oliy sudga bog'landim. Muammo yo'q, kelsin fuqarolar deyishmoqda. Natija esa viloyatlardan umid bilan kelgan fuqarolar boring qabul qiladi degan gapimizga ishonib, oliy sud eshigi tagida kun bo'yi sarg'ayib vaqtini va ishonchini yo'qotyapti. Oliy sud, siz parlamentni, 34 millionlik xalq vakillarini ham aldadingiz. Biz sizdan birgina narsa, o'z xalqingiz fuqarolarni qabul qilishni, eshitishni so'radik xolos. Shu og'irmi, deydi Kusherbayev. Biz sudning chinakam mustaqil bo'lishini istaymiz va bu yo'lda ularni to'liq qo'llab-quvvatlaymiz. Biroq shartimiz sud davlat idorasiga emas, avvalo fuqarolarning manfaatlariga xizmat qilsin. Ularning dardu tashvishlariga quloq tutib, qonunlarga asosan adolatli qaror qabul qilsin. Sud boshdagilar o'z ishini unutib, turizmni targ'ibot qilish uchun toqqa borib, sudsiz odamlarning uyini o'zboshimcha deb prokuror va hokim bilan uylarini buzdirmasdan O'zbekistonni dunyoga sharmanda qilmasin, degan xalq vakili. Qiyin bo'lsa ham adolat yo'lida ishlayotgan vijdoni borlardan uzr so'ragan holda fuqarolarni qabul qila olmaydigan oliy suddagi janoblarga ko'pchilik nomidan oxirgi savol: siz o'zi kimga xizmat qilyapsiz, deydi deputat. O'zreport xodimiga tajovuz qilindi. Ichki ishlar boshqarmasi xodimi asl holatni yashirgan. Toshkentda O'zreport telekanali xodimiga tajovuz qilingani aytilmoqda. Ushbu holat dasturda suratga olish vaqtida ro'y bergan. Tafsilotlarga ko'ra, yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan joyga jurnalistlar voqeani yoritish uchun borganida ikki fuqaro ularga hujum qilgan va tasvirga olish kamerasini yaroqsiz holatga keltirishgan. Hodisa yuzasidan sudga murojaat qilingan. O'zreport xodimlariga ko'ra, sud qoidabuzarlarga yon bosgan holda hukm chiqargan. Voqeaga guvoh bo'lgan ichki ishlar vazirligi xodimlari esa ishni bosti-bosti qilishga, faktlarni yashirishga urinmoqda, deyiladi xabarda. Voqeaning to'liq tafsilotlari bilan videoda tanishish mumkin. Ko'rdingiz-ku, barisi ketdi-ku. Ayibxonning aloqasi bu narsa, doktorlar o'zi yozdirdi-ku. Ayibxonning nima aloqasi bor? Bemor odam. Barisi borganda. Ketdi, men barisi bilan boraman, yuring ket. Ramzan Qodirov Yevropada qotillar guruhini shakllantirgan.
Suiqasddan omon qolgan chechen blogeri Tumso Abdurahmonovning aytishicha, unga hujum respublika rahbari Ramzan Qodirov tomonidan uyushtirilgan. Abdurahmonov Shvetsiyadagi tergov davomida jinoyat va Checheniston o'rtasidagi bog'liqlik aniqlanganini ta'kidlagan. Biroq ushbu mamlakat rasmiylari Rossiyaga qarshi har qanday siyosiy choralarni ko'rishdan bosh tortdi. Albatta, bu Ramzan Qodirovning o'zi. Siz Ramzan Qodirovning atrofini Ramzan Qodirovning o'zidan ajrata olmaysiz. Bugun Qodirov Yevropada to'laqonli qotil mashinaga aylandi, deya hisoblaydi bloger. Uning fikriga ko'ra, Checheniston rasmiylari Yevropada o'zlarining siyosiy raqiblarini yo'q qilishga tayyor bo'lgan butun agentlar tarmog'iga ega. Avvalroq 11 yanvar kuni Shvetsiya sudi Rossiyaning ikki fuqarosi Abdurahmonovning hayotiga suiqasd qilishda aybdor deb topdi va ularni 8 va 10 yillik qamoq jazosiga hukm qildi. Tergov ma'lumotlariga ko'ra, bloger Ramzan Qodirovni tanqid qilgani uchun hujumga uchragan. Президент Шавкат Мирзиёев Чилонзор tumanidagi faoliyat boshlagan zargarlik korxonasi bilan tanishdi. Bu yerda qiymati qariyb 21 million dollar bo'lgan loyiha doirasida yiliga 6 tonna zargarlik buyumlari ishlab chiqarish quvvati tashkil etilgan. Bizning maqsadimiz yoshlarni zamonaviy texnologiyalar va dizaynga o'rgatib, kamida 10 ming nafar yigit-qizni ish bilan ta'minlash O'zbekiston milliy brendini jahon bozoriga chiqarish, deydi davlat rahbari. Prezident Shavkat Mirzioyev Toshkent shaҳридаги бунёдкорлик ишлари корхоналар фаолияти билан танишди. Дастлаб Олий Мажлис Сенатининг янги биноси қурилиши кўздан кечирилди. Ислама Каримова кўчасидаги 6 қаватли эски бино тубдан реконструкция қилиниб, қўшимча объектлар барпо этилмоқда. Бугунги кунда муҳандислик тармоқлари монтаж қилиниб. Парламент юқори палатасининг самарали фаолияти учун қулайликларни ошириш бўйича кўрсатмалар берилди. Yaralash ko'rsatuvi asoschisi Boris Grachevskiy koronavirusdan vafot etdi. Mashhur bolalar telejurnali Aralash badiiy rahbari va asoschilaridan biri Boris Grachevskiy 71 yoshida shifoxonada vafot etgan. Koronavirusga chalingan Grachevskiy 27-dekabr kuni kasalxonaga keltirilgan edi. Keyin uni jonlantirish bo'limiga o'tkazishgan. So'ngra shifokorlar uni komaga o'tkazib, qurilmaga ulashga majbur bo'lishgandi. 11 yanvar kuni o'ziga kelgan Boris Grachevskiy himoya ishoralari bilan muloqot qilishni boshlagan edi. Ammo ko'p o'tmay ahvoli yana og'irlashib, yana komaga o'tkazilgan. Shifokorlar uning holatini o'ta og'ir deya baholagandi. Ma'lumot uchun Aralash telejurnalining ilk soni 1974-yilning 11-sentyabr kuni efirga uzatilgan. Shimoliy Koreyada 14 yanvar kuni harbiy parad o'tkazildi. Dunyodagi eng kuchli qurol namoyishi. Payshanba 14 yanvar kuni Shimoliy Koreyada harbiy parad o'tkazildi. Yo'q, ularda bu kun vatan himoyachilari kuni emas, harbiylar Koreya Mehnat partiyasi 8-chi siyezdi sharafiga Koreya Xalq Demokratik Respublikasi qanday qudratga egaligini dunyoga ko'rsatib qo'ymoqchi bo'lishdi. Pxenyandagi paradda xususan suv ostida joylashtiriladigan strategik ballistik raketalar namoyish etildi. Bu haqda Koreya Markaziy telegraf agentligi xabar tarqatdi. Dunyodagi eng kuchli qurol suv ostida joylashtiriladigan strategik ballistik raketalarni namoyish qilish orqali Koreya Xalq Demokratik Respublikasining inqilobiy qurolli kuchlari qudrati ko'rsatildi, deyiladi xabarda. Harbiy parad tomoshalarini Koreya Xalq Demokratik Respublikasining yangilangan yetakchisi Kim Chen In boshqardi. Xabarda paradda taktik raketalar va o'zi yurar artilleriya qurilmalarining yangi namunalari ham namoyish qilingani aytiladi.